Assalomu alaykum. Toshkent telekanali Toshkent shahar hokimligi bilan hamkorlikda ochiq muloqot turkumidagi ko'rsatuvlarni davom ettiradi. Bugun studiyamizga Tabiat resurslari vazirligi Toshkent shahar boshqarmasi mas'ullarini taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsizlar. Life Hospital. Bizning maqsadimiz sizning sog'ligingiz. Makofia, cappuccino Zitarina, italyancha xarakterga ega qahva. Yangilik. Jarohatni qabul qiling, kasaldan xoli bo'ling. Shifokor 82 xizmat ko'rsatadi. Qarshi oling, Stix. Musaffolikni Stix bilan his eting. Yaxshiyam, Trimol mavjud. Bosh og'rig'imi? Shunchaki Trimolni tanlang. Kafe Fo, mazasi gapirsin. Mutlaqo o'zgacha. Makofidan 3ta sibirda. Paradik bo'lsa yoningda, og'riq qolar bir zumda. Shifokor 82 xizmat ko'rsatadi. Qarshi oling, Stix. Musaffolikni Stix bilan his eting. Bir to'liq quvvat bilan mashinani 12-15 marta ishga tushirish mumkin. Mototsikl, turli xil avtomobil, yuk tashuvchi mashina va kichik ekskavatorni ham ishga tushira oladi. Avtomobilingizda standart 12 voltli akkumulyator bo'lsagina, benzinli yoki dizelli avtomobil bo'lsa ham, uning ishga tushmasligidan xavotirlanmasangiz ham bo'ladi. Asl narxi 998 000 so'm. Siz aksiya doirasida chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Atigi 699 000 so'm. Birinchi qo'ng'iroq qilgan 50 xaridor 300 000 so'mlik nasos qurilmasini sovg'a tariqasida olishlari mumkin. Soni cheklangan. Faqatgina 50 xaridor uchun bu sovg'alar taqdim etiladi. Shuning uchun hech ikkilanmay buyurtma berish uchun hoziroq qo'ng'iroq qiling. Hajmi kaftingiz o'lchamidek. Ranglari ham o'ziga xos. Yana ko'plab foydali funksiyalarga ega bo'lib, ikkita USB porti bilan jihozlangan bo'lib, ular bir vaqtning o'zida mobil telefon va iPad kabi qurilmalarni quvvatlash imkonini beradi. Bundan tashqari, agar sizning mobil telefoningiz simsiz quvvatlashni qo'llab-quvvatlasa, mobil telefonni qurilmaning simsiz tok chiqarish joyiga qo'yib ham quvvatlashingiz mumkin. Shuningdek, qurilmada kompas va tungi vaqtda ishlashingiz uchun qulay bo'lgan chiroq mavjud. Yana uning quvvati qancha qolganini ko'rishingiz mumkin. Bu joyda quvvat miqdorining qancha qolganini ko'rish va tekshirish imkoniyati mavjud. Mahsulot ixcham va qulay joy egallamaydi. Asl narxi 998 000 so'm. Siz aksiya doirasida chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Atigi 699 000 so'm. Birinchi qo'ng'iroq qilgan 50 xaridor 300 000 so'mlik nasos qurilmasini sovg'a tariqasida olishlari mumkin. Soni cheklangan. Faqatgina 50 xaridor uchun bu sovg'alar taqdim etiladi. Shuning uchun hech ikkilanmay buyurtma berish uchun hoziroq qo'ng'iroq qiling. Star House Residence'da xonadonlarning barcha qavatlari bir xil narxda. 1 kvadrat metri atigi 6 million 990 ming so'm va eng asosiysi 4 yilgacha foizsiz bo'lib to'lash imkoniyati. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. 71 260 66 Star House. Tibbiyot fanlari nomzodi Omina Abdurashid qizi Najot shifo klinikasida 22 yildan ortiq vaqt davomida Xitoy tabobati va Yevropa tibbiyotini o'zida mujassamlashtirib, bemorlarga xizmat qilib kelmoqda. Bizning davolash yo'nalishimiz asos tarafdan Xitoycha yengni bilan davolash. Najot shifo klinikasida elektroterapiya, magnetoterapiya, ultratovush terapiyasi, massaj, statsionar, qisqa to'lqinli Xitoycha iklaterapiya muolajalari orqali xastaliklar davolanib kelinmoqda. Sizning salomatligingiz bizning muvaffaqiyatimizdir. Demak, dasturimizni davom ettiramiz. Bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlar ekranlarda tomosha etilayotgan 214 16 97 214 16 98 telefon raqamlari orqali biz bilan bog'lanishlari mumkin. Shuningdek, Ochiq muloqot TVBot Telegram manzilimiz orqali o'z fikr mulohazalarini bildirishlari mumkin. Suhbatimiz avvalida mavzuga doir bir lavha namoyish etib, so'ngra bahsimizni, suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat.
Bugungi kunda Toshkent shahrida ekologiya va atrof muhit muhofazasi eng dolzarb masalalardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu yo'nalishda yangicha yondashuvlar ko'zga tashlanayotgani quvonarli. Masalan, turli omillar ta'sirida yiqilgan daraxtlar shunchaki yo'q qilinmasdan, ularni qayta tiklash ishlari amalga oshirilmoqda. Xabaringiz bor, joriy yilning 10-yanvar kunidan boshlab respublikada anomal sovuqlar kuzatildi. Ushbu anomal sovuqlarning oqibatida qorlar yog'di. Qorlar yog'ishi oqibatida Toshkent, ayniqsa mana Toshkent shahrini misol etsak, 1054 ta har xil turdagi daraxtlar tabiiy omillardan zararlanib, yerga qulash, sinish oqibatida sindi. Ushbu holat yuzasidan Toshkent shahrida ishchi guruh tuzildi. Ishchi guruh bu holatlarni mahallalar, markaziy ko'chalar kesimida ushbu holatlarni bartaraf qilish ishlari amalga oshirildi. Adiblar xiyobonidagi mana bir tup qirim qarag'ayini egilib qolganligi holatini mana aniqlab inspektorlarimiz hozir endi shu daraxtimizni tiklayapmiz. 30 ga yaqin daraxt tikladik. Mana daraxtlar ko'chirish masalasida uni ma'lum bir tashkilotlar qiladi. Texnikalar bormi Toshkent shahrida? Moratoriyadan oldin ko'chirish amaliyoti bo'lmaganda, endi hozir mana ko'chirish amaliyotini tatbiq qilinyapti-da. Ko'chirish hozirgi kunda Toshkent shahrida, respublikada desam bo'ladi, bir qancha shu bir joydan shu daraxtlarni o'zini turiga, anaqasiga, vazniga qarab, kattalik yoshiga qarab ko'chiradigan texnikalar bor. Bu daraxtning tiklanayotgani quvonarli, lekin uning yonginasida ikkita daraxt tagi bilan kesib ketilgan. Bu uchun kim javob berishi va sabablarini ochiqlashni istashmadi. Biz aholi murojaatlari asosida Yashnobod tumanida bo'ldik. 8-fevral kuni Toshkent shahar ekologiya boshqarmasi ishonch raqami orqali Yashnobod tumani, Ko'ksaroy mahallasi, 4-ko'l ko'chasi 2-uyda yashovchi aholi tomonidan murojaat kelib tushgan. Murojaatni mazmuniga asosan tungi vaqtlarda noma'lum shaxslar tomonidan 2-uy ro'parasiga qattiq maishiy chiqindilarni tashlab ketilayotgan holatligi aniqlandi. Joyga chiqib o'rganilganda murojaatchi bilan gaplashildi. Ushbu holat kim tomonidan sodir etilganligi noma'lum bo'lganligi uchun Yashnobod tuman maxsus trans maxsus texnikalari chaqirtirildi. Holat bartaraf qilish bo'yicha ishlar hozir olib boriladi. Uyimiz yoniga har doim garaj yoniga musor tashlayotdi. Biz kim tashlayotganini bilmadik. O'shancha ekologiyaga murojaat qildik. Bu ortada boshqa chiqindi yig'ish punktlari yo'qmi? Bor. Qayerda? Mana bu dom orqasida, domga tegishlida, bu yoq atrofda yo'q. Sizlarga qanaqadir noqulaylik tug'dirdimi? Ha, albatta. Ana qida uyimizga kelyapti-da, oyna ochsa yoki ishini ochsa, anaqa g'alati qilib kelyapti-da. Ushbu mahalladan chiqishimiz bilan yana bir achinarli manzaraga guvoh bo'ldik. Bu kadrlar Qorasuv kanalining aviyasozlar va Elbek ko'chalaridan o'tgan qismi. Bir qancha davlat idoralari, kafe va boshqa dam olish maskanlari bo'lgan hududda suv bo'yi ko'cha atrofi chiqindilar bilan to'la. Daraxtlar betonlab tashlangan. Ularning aksariyati allaqachon qurishni ham boshlagan. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Mutasaddilar bu yo'llardan yurishmaydimi? Chiqindilarni belgilanmagan joylarga tashlab ketish ma'muriy javobgarlikka sabab bo'ladi. Muxtor Ashrafiy ko'chasi bo'ylab yurar ekanmiz, ana shunday holatga guvoh bo'ldik. Fuqaro xonadonidan 2 xalta chiqindini yo'l chetiga tashlab ketdi. Shuni sachinardiki, ushbu ko'cha bo'ylab bu kabi chiqindi nuqtalari anchagina ekan. Natijada eko inspektorlar tomonidan tegishli chora ko'rildi. Kun davomida aniqlangan shu inspeksiya tomonidan kun davomida reyd amalga oshiriladi. Kelib tushgan murojaatlar yuzasidan joyga chiqish mobaynida yo'lda ketayotganimizda ushbu holatlarga sodir etgan bo'lsa, to'xtab, tushuntirib, kerakli tartibda ish jarayonini tashkillashtirib, bartaraf qilish chorasini birinchi navbatda ko'rishni tushuntiriladi. Undan so'ng qonuniy tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning tegishli moddalariga asosan jarima chorasi qo'llanilib, bu holat boshqa takrorlanmasligi bo'yicha fuqarolarga tushuncha berib ketiladi. Ushbu xatti-harakat bo'yicha fuqaro qilgan ishidan pushaymonligi va qilgan ishini tan olayotganligini inobatga olgan holatda va birinchi marotaba ekanligini inobatga olayotgan holatda ushbu fuqaroga bazaviy hisoblash miqdorining bir baravar, ya'ni 300 ming so'm miqdorida jarima qo'llanishini aytib o'tdi. Biz aholining Toshkent ekologiyasi haqidagi fikrlari bilan qiziqdik. Ekologiya hali buringidek qaraganda yaxshi emas, baribir. Havo oyimizda qanaqadir changli havo. Hamma yoq chang, to'zon, nima qilamiz endi? Toshkent shahrining ekologiyasiga 5 balli tizimda baho qo'ydisa, nech bo'lgan bo'lardingiz? 3.
faqatana atrofimizda talabga javob bermaydi. Hamma joy chang, hamma joyda paket, salfetka. Tozalikka rioya qilish kerak, e'tibor qilish kerak. У нас в Ташкенте самая страшная экология. Почему так думаете? Вы посмотрите, вот вчера я только машину помыла, сегодня утром я протираю, тряпка, белая тряпка, она вся черная. Вся черная, вот такая экология. А вы представляете, люди это все глотают, дышат этим. Единичку бы поставила. Но он не очень чистый, грязный. В некоторых местах есть грязь, много. Мусор, пакеты, семечки. В этом виноваты мы сами, люди. Плохая у нас. Особенно, когда солнечная погода, вообще дышать нечем. Пыль, мыль, газы. Сейчас еще более-менее ноль. Даже минус пять. Вот так. Экология ямам зада, хардая. Машины ли куб, газы чкады, хархал, энакалы чкады. Нечи баха койган болады? Бирден бес кеча. Бир. Taze hava yok diye bize de hem hakikaten. Ne için bana koyarsın? Bir bana. Немножко желает оставлять лучшего. Потому что машин много. Ну сейчас хорошо, вот зима. Вроде бы как и воздух чище. Ну вот начнется солнышко, печь будет немножко. Это вот все, наверное, из-за машин. Ну еще, наверное, может из-за строительства. Много же строят. Экология, транспорт коп, газированность коп. Кейн... Oldingiga nisbatan yaxshi lekin. Hozircha juda ham yomon, chunki mashinalar ko'p. Daraxtlar kamayib ketgan, chang bo'lyapti, tozalik yo'q umuman. Ekologiya напрямую должна зависеть от нас самих, от людей, от социума. А мы и есть, скажем так, часть инфраструктуры нашей экологии. Нужно следить за порядком в первую очередь за собой. Если каждый будет следить за собой, то и страна будет в чистоте. Oxirdagi mana lavhani birgalikda ko'rdik. Endi shu lavhada ham shaharlarimizning fikr mulohazalari bilan tanishdik. Qanchalik haqiqatga yaqin, qanchalik haqiqatga yaqin emas. Suhbatimiz davomida mana teletomoshabinlardan tushgan savollar orqali ham bilib olsak bo'ladi. Keling shu lavhada to'xtalib ko'rsatilgan ayrim bir manzillarga to'xtalib o'tsak, birinchi navbatda shu jurnalistimiz tomonidan shu tasvirga olish jarayonida shu kesilgan daraxtlar nima uchun kesilganligi haqida so'ralganda javobini ola olmadim, qoniqmadim deb aytib o'tdilar. Keyin shu masalaga ham to'xtalib o'tsak. Shu hozirgi avvalambor assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, hurmatli ijodkorlar, shahrimiz mehmonlari. Hozirgi o'sha video rolikdan ham ko'rishimiz mumkin. O'sha bog'da daraxt qulagan, o'sha daraxt ko'rinib turibdiki, o'sha ildizi bilan qo'porilgan, lekin o'sha 10-12 yanvar kunlari Toshkent shahrida o'sha qor ko'p yog'ishi natijasida daraxtlar ko'plab quladi. Buni xalqimiz ham kuzatib borib o'ziga guvohi bo'lishdi. Mana shu hollarda o'sha aholimizni mol-mulkiga, uni salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatmaslik maqsadida ko'plab daraxtlarni aksariyat daraxtlarni ko'pini o'sha tezroq uni kesib mutaxassislar tomonidan tuman obodonlashtirish boshqarmalari, Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasining maxsus boshqarmalari tomonidan o'zlariga biriktirgan hududlarda zudlik bilan shu qulagan daraxtlarni aholimizni shu yo'lini ochib berish, trotuarlarni ochib berish maqsadida daraxtlar olindi. Mana o'zingiz yana shu video rolikda ko'rdingiz, yangi bir amaliyotni tatbiq qilishga harakat qildikki, u ham bo'lsa o'sha qulagan daraxtlarni unga yana shu ikkinchi hayotini bag'ishlash maqsadida test rejimida o'zimizga bir amaliyot sifatida o'zimizga qabul qilib, shuni tiklab qaytadan yana o'sha o'rniga ekib qo'yish amaliyotini ham sinab ko'rdik. Ushbu daraxtlarni ko'ramiz, yana o'sha bahorda, yozda yana ikkita faslni ko'rgandan keyin uni yashab ketish darajasini o'rganib, yana agar kelajakda bunday daraxtlarni qulash oqibatida uni yana tiklab qo'yish amaliyotini o'zimizga bir maqsad qilib oldik. Ismatillaga mana tasvirlarda ko'rdik. Yashnobod tumani aviasozlar Elbek ko'chalaridagi Qorasuv kanali yoqalariga kesilgan daraxtlar, maishiy chiqindilar bo'yicha kelaymi shu vaziyatga ham izoh berib o'tsak. Assalomu alaykum, teletomoshabinlar hamda ishtirokchilar. Bu holat Toshkent shahrida 55 ta inspektorimiz bo'lsa, 584 ta mahallada har kuni reyd o'tkaziladi.
her kuni yetib o'tkaziladi, her kuni maxsus transport, obodonlashtirish, maxsus texnikalarni chaqirtiriladi. Shunda ham ba'zi bir aholilarimiz tomonidan belgilanmagan joylarga chiqindi tashlab ketish holatlari aniqlandi. Oxirgi paytlarda ancha kamayib qoldi bu holatlarimiz. Yuqoridagi gaplarga qo'shimcha qilib aytganda, tabiiy omillar ta'sirida, ya'ni anomal sovuq ob-havo ta'sirida kirib kelgan kuni bo'yi yog'gan qor natijasida ko'plab daraxtlar quladi. Toshkent shahar tabiat resurslari boshqarmasi tomonidan yangi bir tashabbus sifatida shu daraxtlarni turg'azib qo'yish bo'yicha har bitta hududda targ'ibot tashviqot ishlari olib borildi. Keyin aholi bilan birgalikda shu tiklash maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirildi. Biz o'sha Elbek va Qorasuv kanali yoqalaridagi chiqindilar. O'sha atrofdagi men hozir rejissyorimiz eltiqtirman, agar shuni tasvirlarni qaytadan ko'rsatsalar, daraxtlarni ko'rdik, atroflari betonlab tashalgan. Oziq-ovqatlanish shaxobchasi oldida daraxtlar atroflari betonlanib tashalgan, to'g'rimi? Vaziyatni birgalikda ko'rdik. Suv bo'yidagi daraxtlar betonlab tashalgan. Mana masalan, u ancha bir mashhur joy, ovqatlanish shaxobchasi. Shu yerda mana masalan, ittiz nazorat inspektorlari bor, doimiy ravishda nazorat qilib boradi. Shu atrofda beton quyguncha, shu daraxtlarni ildizlarini ustiga beton qoplamalar qoplaguncha ham masalan inspektorlar ko'rmadi deyishganiga odam ishonish qiyin-da. Men iltimos qilardim, resurslarimiz shu kadrlarni ko'rsatsa, monitor orqali ham mana shu davramiz ishtirokchilari ko'rsa shuni. Har bir holat bo'yicha buni alohida nazoratga olib, kichik guruh tuzib, joyga chiqib o'rganib, hammasini bartaraf qilish choralarini ko'ramiz. Demak, shu paytgacha nazoratga olinmagan. Bu ko'rinib turibdi, hammasi kundalik chiqindilar. Endi aytishimiz mumkin, Toshkent shahrida kunlab, misol uchun chiqindilar noqonuniy yig'ilib qolish holatlari, misol uchun daraxtlarni ko'rasiz. Ular davomida haftalar bunaqa olinmagan holatlar yo'q, hammasi ko'rinib turibdiki, bir kunlik holatlar. Yana bir amaliyot borki, o'sha obodonlashtirish boshqarmalari hududlarga sanitar xizmat ko'rsatishga mas'ul bo'lgan tashkilotlar tomonidan chiqindilarni yig'ib, mana bunday holatda to'plab qo'yishadi va o'sha keyin uni ketidan maxsus texnikalar kelib olib ketadi. Shunaqa amaliyot bor. Bu holatlar menimcha shunga yaqin haqiqatga, lekin har bir holatda nafaqat bu ko'cha, nafaqat bu tuman, balki Toshkent shahrining o'sha 584 ta mahallasida, har bir magistral ko'chalarda nazoratni kuchaytirishimiz, mana hozirgi aholimizni biz haqimizda olib borayotgan ishlarimiz haqida bergan baholarini o'zi ko'rsatib qo'ydiki, hali oldimizda juda qiladigan ishlarimiz ko'p. Nafaqat o'zimiz, balki shunga mutasaddi bo'lgan tashkilotlarni ham ushbu ishlarga jalb qilib, ularga nisbatan o'sha qonunchilikda belgilangan jazo choralari ogohlantirish va shunga o'xshagan shu o'zimizni bizga yuklatilgan vazifalarni to'laqonli amalga oshirishimizda oldimizda hali juda ish ko'pligini va aholimizning fikri ham ko'rsatib turibdi buni. Qarang, O'zbekiston Respublikasining suv va suvdan foydalanish to'g'risidagi qonunning 3-chi moddasida suvga davlat egaligi haqida belgilangan. Suv O'zbekiston Respublikasining davlat mulki, umummilliy boylik hisoblanadi. Suvdan oqilona foydalanish lozim bo'lib, u davlat tomonidan qo'riqlanadi deb belgilab qo'yilgan. Biroq lavhada qo'ydik, suv bo'ylarida chiqindilar tashlab ketilganligini. Yana aynan shu qonunning 17-chi moddasida suv obyektlarida suvni muhofaza qilish zonalari, sohil bo'yi mintaqalari va sanitariya muhofazasi zonalarida ishlarni bajarish tartibi ham belgilangan. Ammo bizda hozircha bu borada kuchli nazorat yo'q, to'g'rimi? Albatta, Toshkent shahrida shu oqib o'tuvchi yirik kanallar, kollektorlar, ariqlarga shu Toshkent shahar kanallarini bo'ylarini muhofaza qilish boshqarmasi mas'ul deb belgilangan. Ushbu boshqarma joylarda, o'sha o'zlariga biriktirgan hududlarda suvni muhofaza qilish mintaqalari, qirg'oq bo'yi mintaqalarida tozalash, kanallarni rekonstruksiya qilish, kanal bo'ylarida ozodargarchilik, obodonlashtirish ishlarini va kanallar bo'ylarida o'sha aholi dam olish uchun rekreatsion zonalarni tashkil qilish va ularni ekspluatatsiya qilish bilan shug'ullanishadi. Albatta, bu tashkilotni ham ko'plab bu sohada mutaxassislar jalb qilingan, ularga nisbatan ko'plab texnikalar shu tashkilotga jalb qilingan. Albatta, u tashkilot ham oldida juda katta vazifalar yuklatilgan. U tashkilot bilan ham hamkorlikni amalga oshirib, mana bunday holatlarni kelajakda qaytarilmasligi uchun
ishlarni tashkil qilamiz. Komoldan aka, qarang, O'zbekiston Respublikasining chiqindilar to'g'risidagi qonunning 7-moddasida aynan ekologiya avvalgi ekologiya qo'mitasi chiqindi bilan bog'liq ishlarni amalga oshirish to'g'risidagi qonunchilik talablariga rioya etilishini ustidan davlat nazoratini amalga oshiradi deb belgilangan, to'g'rimi? To'g'ri. Bevosita endi ilgarigi ekologiya va atrof muhofaza qilish boshqarmasi deb atalardik. Hozirgi kunda tabiat resurslari Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan doimiy ravishda nazorat amalga oshirib kelinadi. Nazorat amalga oshirishda ekopatrul xizmati ham bor bizda. Ichki ishlar vazirligi boshida ekopatrul ochilgan. Mana bular bilan doimiy ravishda 24 soat desam mubolag'a bo'lmaydi. Haftada 7 kun, oyda 30 kun, yilda 365 kun doimiy ravishda reydlar amalga oshirilib va noqonuniy holatlar belgilanmagan joylarga chiqindilarni tashlab ketish yoki bo'lmasam oqova suvlarini belgilanmagan joylarga, ochiq suv havzalariga tashlanishi va boshqa tabiatga yetkazilayotgan noqonuniy holatlarni aniqlab va shu holatlarni bartaraf qilish maqsadida ogohlantirish xatlari, majburiy ko'rsatmalar va joyida o'sha ma'muriy javobgarlikka tortish holatlari amalga oshiriladi. Endi hozir yana bundan tashqari hozir mana chiqindilarni to'g'risida ko'p gapirildi, ko'p noroziliklar ko'rsatilyapti. Bu masalada Toshkent shahrida shu qattiq maishiy chiqindilarni olib chiqib ketish bo'yicha maxsus transport tashkiloti har bir tumanda bittadan filiali bor, ya'ni 12 ta filiali bor va bundan tashqari muqobil kompaniyalarimiz bor, sanitar tozalash korxonalari 38 ta. Shu 38 ta tashkilot va maxsus transport 12 ta filiali tomonidan chiqindilarni olib chiqib ketish tashkil qilingan. Va hozirgi kunda olib chiqib ketilmoqda. Toshkent shahrida 2022 yil agarda hisobotini oladigan bo'lsa, bir yil davomida 534 ming tonna chiqindi hosil bo'lgan aholidan. Va bu chiqindilar chiqindi poligoniga olib chiqilgan. Bundan tashqari bizning tomonidan, ya'ni shu tadbirlarni amalga oshirish, o'sha muvofiqlashtirish vazifalari bizga yuklangandek. Bo'lim banaqa boshqarma tomonidan doimiy ravishda sanitar tozalash korxonalari nazoratini amalga oshirib boriladi. Ya'ni o'sha chiqindilarni o'z vaqtida olib chiqib qo'ysalami yoki bo'lmasam o'sha chiqindilarni joylashtirish, ya'ni hozirgi kunda o'zingiz yaxshi bilasiz, chiqindilarni to'plash shoxobchalari mavjud ko'p qavatli uylarni atroflarida, oralarida. Bulardagi o'sha haligi chiqindi to'plash shoxobchalarining sanitar holatlari qay holatda? Bularning hammasini doimiy ravishda nazoratda olib kelinmoqda va bundan tashqari bularga majburiy ko'rsatmalar ham xat tariqasida tarqatilgan va ulardan javob olib, bu narsalarni hammasini xudo xolisi amalga oshirib kelyapmiz. Rahmat. Husniddin aka, mana xalqaro tadqiqotlar tomonidan Toshkent shahri havo atmosferasi yaxshi emasligi eng yomon bo'lgan dunyoning top 20 ta davlatlar qatorida o'rin olgan. Xabaringiz bo'lsa kerak, masalan shu 20 ta davlatlar qatorida yuqori o'rinlarni ham band etgan paytlari bo'ldi. Bugungi kunda o'tkazilgan so'rovnomada ham aksariyat shahrimiz aholisi, shahrimiz mehmonlari, yashovchilar aynan shu masala bo'yicha o'z noroziligini bildirdi. Aytingchi, mana bu borada nima ishlar qilinyapti? Bu borada hozirgi kunda Toshkent shahar gidrometeorologiya markazi bilan birgalikda ishlar olib boriladi. Gidrometeorologiya markazi tomonidan Toshkentda 14 ta hududda havodan namunalar olinadigan asbob o'rnatilgan. Shundan ikkitasi katta nima hisoblanadi? Xariba kompaniyasi tomonidan o'rnatilgan bu stansiya hisoblanadi. Undan muntazam ravishda havodan namunalar olib boriladi va integratsiya ham qilingan bu narsa. Undan olingan namunalar hammasi bizani vazirligiga to'g'ridan-to'g'ri jo'natiladi, hokimiyatga to'g'ridan-to'g'ri jo'natiladi. Nega mana O'zbekiston Respublikasining atmosfera havosini muhofaza qilish to'g'risidagi qonunining 4-moddasida fuqarolarning atmosfera havosini muhofaza qilish sohasidagi majburiyatlari belgilab o'tilgan. Unda fuqarolar quyidagi huquqlarga ega: o'z hayoti va sog'lig'i uchun qulay atmosfera havosidan foydalanish, atmosfera havosini holati hamda uni muhofaza qilish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar to'g'risida tegishli davlat organlaridan o'z vaqtida ishonchli axborot olish,
atmosfera havasını ifloslantiruvchi moddalar ve biologik organizmlar çıkarılışı hamda unga fizikaviy omillarni zararli ta'sir ko'rsatishi tufayli o'z sog'lig'iga va mol-mulkiga ziyon yetkazilgan hollarda zararni o'rnini qoplanishi va shunga o'xshash qolgan bandlarda ham aytilgan. Aytingchi, mana masalan shu shahrimiz aholisi aynan shu atmosferada havoni buzilishi orqali zaharlanish holatlari kuzatiladigan bo'lsa, kimga murojaat qilish kerak? Mana masalan aynan shu zaharlanish oqibatida mana masalan biror bir kasal bo'lsa yoki masalan sog'lig'i yomonlashsa, qonunda aynan shu 4-chi moddasi shu narsa belgilab qo'yilgan. Aynan shu atmosfera zaharlanishi yoki mana masalan shu ekologiya bo'yicha bugungi kunda yangi tashkil etilgan tabiat resurslari vazirligi va uni boshqarmalari aynan shu narsaga mas'ul, to'g'rimi? Kimga bevosita murojaat qilsa bo'ladi yoki kimdan najot kutsa bo'ladi? Bu hozirgi kungacha unaqa zaharlanish holatlari qayd etilmagan. Shunda bo'lsa, lekin prezidentimizni PF 5863 farmonlari chiqqan. Farmonga asosan umuman respublikada Toshkent shahrida faoliyat olib borayotgan korxonalarda chang gaz tozalash uskunalarini yangitdan o'rnatish va bo'lmasa mavjudlarini modernizatsiya qilib, filtrlarni almashtirib, soz holatga keltirish. Bunda asosan bizda mavjud korxonalarda mavjud bo'lgan filtrlarni mavjudlarini chang gaz tozalash uskunalarini foydali kapsitetini 95%dan yuqoriga ko'tarish mavjudlarini. Yangitdan o'rnatilayotganlari 99.5% bo'lishi kerak. Bu nimalar ham butun korxonalar bilan 2022 yil bilan 2023 yil ham ishlab kelyapmiz ular bilan ham nimalar bu zaharli nimalarni atmosferaga tashalishi bo'yicha, lekin hozirgi kungacha zaharlanish nimasi kuzatilmagan. Qarang, hududdan aka, dunyo bo'yicha 200dan ortiq davlat bor. Endi o'zingiz o'ylang, O'zbekistondagi aynan shu poytaxtimizni shahrimiz shu 200dan ortiq davlatlar orasidagi eng ifloslangan shaharlar ichida kuchli bir 20-talikka kirib turgan bo'lsa. Biz aholimiz mana shu zaharlanmayapti yoki aholimiz mana shunday chang g'ubordan ozod chekmayapti deb qanday qilib ayta olamiz? Hattoki 1-2 o'rinlarga ham chiqdi buni statistik ma'lumotlar orqali bilsak bo'ladi, to'g'rimi? Ya aynan zaharlanganda og'ir ahvolga tushib qolgan holatini bilamiz. Ruxsat bersangiz qo'shimcha qilsam, ushbu reytingni IQ Air kompaniyasi yuritib boradi. Ushbu kompaniyaga ushbu Amerika Qo'shma Shtatlari elchixonasida joylashgan bitta qurilma ulangan. Bu qurilma umuman uni ishlash metodikasi bizni O'zbekiston Respublikasiga bizda mavjud metodikalarga bu juda to'g'ri kelmaydi, chunki biron bir shaharni atmosfera havosiga baho berish berilmoqchi bo'lsa, u bir nuqtadan atmosfera havosidan namuna olib va unga shaharga baho berilmaydi. Bu kamida o'sha har bir tumanda bir 5 ta 6 tadan bunday qurilmalarni o'rnatib, Toshkent shahrini misolida oladigan bo'lsak, uni shu o'rtachasi chiqariladi. Va zaharlanish o'sha Toshkent shahrida o'sha ifloslik darajasi, atmosfera havosining ifloslik darajasi, zaharlanish darajasi ham qaysi ko'rsatkichlar bo'lsa, bo'yicha ushbu ifloslik darajasi o'sha atmosfera havosini yomonlashuvi deydigan bo'lsak, bu ham bo'lsa o'sha atmosfera havosi tarkibidagi mayda zarrachalar. Bu o'sha PM2.5, PM10 degan bir standart bor. Ushbu standartni Toshkent shahrida uni o'lchab hisobini yuritish o'sha gidrometeorologiya markazi tomonidan yaqindagina o'zlashtirildi. Bu o'sha juda katta, juda mikro chistotali, chastotli deydi. O'sha mikro haligi zarrachalardan iborat chang miqdorigina faqatgina shu Toshkent shahrida uni ortib belgilangan me'yorlardan ortish darajasi kuzatilib boryapti. Endi Toshkent shahri, nafaqat Toshkent shahri, o'zi O'zbekiston Respublikamiz quruq atmosfera havosi quruq bo'lgan, shu cho'llanish darajasi yuqori bo'lgan va o'sha yashillik darajasi ham bu 8%dan endigina mana yuqorilashib bormoqda. Buni hammasi o'sha nimaga olib keladi? U ham bo'lsa o'sha atmosfera havosidagi mikro zarrachalarni ortib borishiga olib keladi. Lekin buni oldini olish maqsadida albatta bir qator ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Bu ham bo'lsa o'sha shahrimizning yashillik darajasini ko'tarish va o'sha qurilish obyektlarida shu chang chiqishi mumkin bo'lgan obyektlarda nazoratni kuchaytirib, mana shunday bir salbiy oqibatlarni
kamaytirish maqsadida chora tadbirlarni amalga oshirishimiz kerak. Albatta bu bizga indikator sifatida o'zimizga qabul qilib shu bu narsani oldi kelajakda qilinadigan tadbirlarni mana shu tadbirlarni shunga qarab belgilashimiz kerak. Bu ham bo'lsa o'sha qurilish obyektlarida chayni ko'tarilishini oldini olish va shu magistral ko'chalarimizni, katta-katta yirik ko'chalarimizni shu suv bilan yuvib turish va o'sha daraxtlarni ustida yig'ilib qoladigan chang miqdorlarini ham shunaqa bir maxsus texnikalarni jalb qilgan holda daraxtlarni yaproqlarini ham yuvib turish masalalari ko'tarildi. Albatta bu bo'yicha mutasaddi tashkilotlar bilan Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasi, ichki ishlar boshqarmasi va shu karantin xizmati gidrometeorologiya markazi bilan ko'plab shu turdosh tashkilotlar bilan ishlarni tashkil qilib kelyapmiz. Rahmat. Biz jonli efirdamiz. 214 16 97 214 16 98 telefon raqamlari va ochiq muloqot TV bot Telegram manzilimiz orqali ham shaharlarimizdan juda ham ko'plab savollar kelib tushmoqda. Men ularni o'qishda davom etaman. Mirzo Ulug'bek tumani Buyuk Ipak yo'li ko'chasi 166-uy Rahmatullay va Dilnoza savol yo'llayaptilar. Ko'chamizda 4 ta katta chinor daraxti bor. Juda eski. Aholi uchun juda xavfli. Shuni kesib kichikroq qilishni iloji bormi? Bir necha marta murojaat etdik, hali natija bo'lmadi debdilar. Demak, Mirzo Ulug'bek tumani Buyuk Ipak yo'li ko'chasi 166-uy Rahmatullay va Dilnozadan. Ben cevap veremem. Qonunchilik bo'yicha, qonunchilik yuzasidan ushbu chinorlar agar qurib qolgan bo'lsa, buni litsenziya axborot tizimi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali murojaat qilish mumkin. Fuqarolarimiz ushbu portal orqali murojaat qilgandan keyin ushbu murojaatlar bizga kelib tushadi. Bizga kelib tushgandan keyin inspektorlarimiz joyiga chiqib, tegishli dalolatnomalar rasmiylashtirilgandan keyin biz boshqarma tegishli xulosalarni beramiz. Ya'ni qurib qolgan bo'lsa yoki tabiiy omillardan zararlanib qurgan bo'lsa, uni tag qismidan kesishga xulosalar qilib beramiz. Agar qurimagan bo'lsa, daraxtimiz sog' bo'lsa, uni sanitar obrezka deydi, endi butalash shakl berish tavsiyasini beramiz. Tegishli endi o'sha xulosalar rasmiylashtirilgandan keyin mutasaddi tashkilotlar bu ishlarni amalga oshiriladi, oshirsa bo'ladi. Bemalol bu manaqa bo'lmaydi. Demak, Yakkasaroy tumani Kichik Xalqa yo'li 8-uy Osha Amiri kafesini orqasida bolalar maydonchasida qurgan daraxt bor. Shuni ag'darilib tushishini olish oldini olish maqsadida uni kesib tashlash kerak. Daraxt qurigan, shunga qanday yordam ko'rsatishadi deb yozibdilar. Hozir qaytarib aytganimdek, o'sha litsenziya axborot tizimli yagona interaktiv davlat xizmatlari orqali murojaat etsa, shu fuqaroyimiz bizning inspektorlar joyiga chiqib, o'sha tegishli xulosalarni rasmiylashtirib beramiz. Qo'shimcha qilaman, siz bersangiz, endi shunday holatlar borki, ana fuqaroimiz yozishlaricha bolalar maydonchasining tepasida joylashgan, o'sha yerda qurib turgan daraxt, bu misol uchun aholimiz fuqarolarimizning mol-mulkiga zarar yetkazish, salomatligiga zarar yetkazish mumkin bo'lgan daraxtlarni zudlik bilan chiqib, unga mana hozir ko'rsatuv tugash bilan bu ish tashkil qilsagan bo'ladi yoki ertaga ertalabdan tashkil qilib, tumanga har bir tumanga biriktirilgan biyaxilmaxlikni asrash bo'yicha davlat inspektorlarimiz bor. Bunday holatlarda ozgina faoliyatimizda operativniklik talab qilinadi. Agar bu bolalar maydonchasi ustida bo'ladigan bo'lsa, unda zudlik bilan ertaga chiqib, mana shu yerda joylashgan shu mahalla fuqarolar yig'ini bilan birgalikda yoki bo'lmasa agar ko'p qavatli uy bo'lsa, ushbu uyga xizmat ko'rsatuvchi boshqaruv kompaniyasi bilan birga ishlarni tashkil qilamiz. Rahmat. Yangi hayot tumani yo'ldosh 16 mavzesi Yorqin hayot mahalla fuqarolar yig'inidan Nurmatov Abdumalik aka savol yo'llayaptilar. Mahalla ko'chalarida chiqindilar juda ko'p, tozalanmagan, ko'chalar obod emas. Shirkat xodimlari ham ishlamaydi. Buni oqibatida mana masalan atrofga yoqimsiz hid keladi. Shu masalada ham biror-bir tavsiyalarni bersa. Savollaringizga tavsiyam shundan iboratki, bizga albatta murojaat qilishlari kerak edi bu fuqaroyimizga. O'zi qonunchilik bo'yicha agar oladigan bo'lsa, yerli mahallalarda haftasiga 2 marta ko'p qavatli uylar atrofida kuniga bir marta chiqindilarni olib chiqib ketishi majburiyati yuklangan sanitar tozalash korxonalariga. Agarda mana shu holatlar
nima deydi, belgilab qo'yilgan qonunlarda va shu belgilab qo'yilgan qoidalar, talablar buzilgan bo'lsa, fuqarolarimizni bizning ishonch telefonimizga murojaat qilsa, albatta bizani nazorat inspeksiyamizdagi davlat inspektorlarimiz joyiga chiqib, bu holatni bartaraf qilish maqsadida sanitar tozalash korxonasi rahbariyatini yoki bo'lmasa o'sha yerdagi mas'ul shaxslarni chaqirib, ularni bartaraf qilib, kerak bo'lsa joyida chorasini ham ko'rishadi. Xo'p. Yusobod tumani 5-mavzi 45-xonadondan Sumetova Umida savol beryaptilar. 4-5 ko'p qavatli uylar orasida kamera ishlamaydi. Shu sababli chiqindi tashlab ketishadi. Ko'chamizda avtomobil ko'pligi sababli uyimiz gaz hidiga to'ladi. Ko'chamizdagi daraxtlarni kesib tashlashgan. Sababi nima? Mahalla raislari, uy boshlari shu daraxtlar kesilganligi haqida bizga aniq javob berisha olmadi. Shu masala bo'yicha ham yordam bersangiz, savol yo'llabdilar. Endi chiqindi masalasi bo'yicha shu bir narsani aytib o'tmoqchiman. To'g'ri, o'zi bizani o'zbek xalqimizga juda bir tabiatga munosabati juda yaxshi bo'lib kelgan va hozirgi kunda ham shunday. Lekin guruch kurmaysiz bo'lmaydi degandek, ba'zi bir fuqarolarimizni tabiatga bo'lgan munosabati yaxshi bo'lmaganligi, ekologik madaniyatining sustligi tufayli belgilanmagan joylarga, ya'ni hozir aytib o'tganingizdek, ko'p qavatli uylarning atrofiga, o'sha yonlariga tashlab ketish holatlari aniqlanmoqda. Va bu holatlarni bartaraf qilish o'sha aytib o'tganimiz sanitar tozalash korxonalari tomonidan amalga oshiriladi. Lekin bu noqonuniy holatni hozirgi kunda kompaniyalarga xabaringiz bor, hududli kadastr qilib belgilab o'ziga shu biriktirib berilmoqda. Va bu holatlarni bartaraf qilish to'g'ridan-to'g'ri o'sha haligi kompaniyaga ham bog'liq bo'lib qoladi. Agar mana masalan aholi shu chiqindi to'kib ketilayotganligini yo atrofga masalan yoqimsiz hid taralayotganligini, inson salomatligiga zarar yetkazilayotganligini sezsa, mana masalan sizni boshqarmangizga murojaat qilmoqchi bo'lsa, ishonch telefonlari bo'lsa, ishonch telefon e'lon qilsangiz, tomoshabinlarimiz yozib olsin. Toshkent shahar boshqarmasi, ya'ni tabiat resurslari vazirligini Toshkent shahar boshqarmasini ishonch telefoni 55 505 07 77 raqamlariga murojaat qilsanglar, bizani mas'ul xodimlarimiz, mas'ul inspektorlarimiz joyiga chiqib, haligi holatlarni bartaraf qilinishi va haligi o'sha holatlarga kelishiga sabab bo'lgan fuqarolarga chora ko'rish to'g'risida o'zligisini ishlarni amalga oshirishadi. Yana ikkinchi ishonch telefonimizni ham aytib ketamiz. 71 kodi bilan 277-75-43 sonli ikkita shu telefonimiz bor. 55 kodi bilan 502-07-77 va 71 kodi bilan 277-75-43 sonli telefonlarimizga tunu kun murojaat qilishlari mumkin. Albatta, har bir murojaatni alohida nazoratga olib, uni ijrosini ta'minlaymiz. Rahmat. Demak, yana savollarga o'tamiz. Chinozor tumani Oqtepa mahalla fuqarolar yig'ini 7-chi kvartal 26-chi uydan Sadullayev Ziyodulla savol yo'llayaptilar. Daraxt kesish bo'yicha mutaxassis yo'q. Shunga e'tibor qaratsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Daraxtlarimiz kesilmaydi. Qish mavsumida ko'chalarimiz nomugagina tozalanadi, chiqindilar qolib ketadi, deyaptilar. Daraxt kesish bo'yicha obodonlashtirish boshqarmasi shug'ullanadi. Albatta, Toshkent shahrida har bir tumanda obodonlashtirish boshqarmasi o'zini faoliyatini yuritadi. Lekin ularga faqatgina shuni aniqlik kiritishimiz kerakki, ular ham faqat o'ziga biriktirgan hududlarda daraxtlarga agrotexnik tadbirlarni amalga oshirishlari va o'sha hududlarni tozalash, sanitar xizmat ko'rsatish faoliyati bilan shug'ullanishadi. Agar mahallalarimiz ichlarida, masalan, uchun ko'p qavatli uylarimiz oralaridagi daraxtlarga o'sha hozir kecha kunduzda ilgari o'sha xususiy uy joy mulkdorlari shirkatlari faoliyat yuritgan bo'lsa, hozir o'sha professional boshqaruv kompaniyalari faoliyat yuritib kelmoqda. Ular tomonidan o'sha yollanma mutaxassis tashkilotlarni yollagan holda ushbu ishlarni amalga oshirishadi, albatta. Rahmat. Demak, Chinozor tumani Tirsakabod mahalla fuqarolar yig'ini Shosh ko'chasi 37-chi uydan Asqarov Abbos savol yo'llayaptilar. Toshkent shahrida havo ifloslanishini miqdori yuqori sur'atlarda chiqishiga poytaxtda avtotransport vositalarini dizel yoqilg'isidan birdaniga gazga o'tishi ta'sir qilmayaptimi? Savol beryaptilar. Javob beramiz.
Avtotransport vositalari dizeldan gazga o'tgani u foydali tomonlari juda ko'p. Gazga o'tgandan keyin o'z-o'zidan motorda yongan yoqilg'i to'liq yonish natijasida atmosferaga tashlanayotgan gaz miqdorlari ham kamayadi. Undan tashqari hozirgi kunda Toshkent shahriga kunlik aylanma avtotransportlar soni 700 mingtadan oshib ketgan. Buni ham kamaytirish choralari ko'rilyapti hozir mana Gayim bilan birgalikda Toshkent shahar hokimiyati bilan birgalikda mana avtobuslarni yashil yo'laklari yo'lga qo'yilmoqda. Agar bular ham pulni ishga tushib ketgandan keyin transportni kamayish hisobiga havodagi gaz miqdorlari ham kamayadi. Transportni kamaytirishdan ham ko'rasi ko'proq yashil zonalarni ko'paytirish. Yashil zonalarni ko'paytirish bu. Xo'p, Yashnobod tumani Muxtor Ashrafiy ko'chasi 4-212 uydan Kamolov Muzaffardan 3 sınıf o'quvchisi ekan. Ko'chamizda chiqindilar juda ko'p. 154-chi maktabni oldilarida ham chiqindi uyilib yotibdi. Men shu maktabda o'qiyman. Har kunda chiqindilarni bosib, shu iflos havodan nafas olib maktabgacha boraman. Shuni ozoda qilishni iloji bormi deb savol yo'llayaptilar. Demak, 154-chi maktab atroflari demak, chiqindiga to'lib ketgan ekan va shuni oqibatida havoga noxush hid tarqalayotgan ekan. Bu bo'yicha davlat inspektorlarimizga topshiriq beramiz. Bundan oldin ham bu 154-chi maktab oldi bo'yicha murojaat kelib tushgan edi. Inspektorlar kechqurungi tungi reydlarni ham o'tkazishdi, kunduz kuni ham o'sha yerda bir kim tashlab ketayotganini aniqlash maqsadida huquqbuzarlarga nisbatan chora ko'rish maqsadida aniq qilishdi. Reytla o'tkazildi, 154-chi maktab bo'ldi-da. Ba'zi bir holatlar chora ham ko'rildi. Reytla o'tkazilsa, agar mana masalan shu noqonuniy xatti-harakat qilinayotgan fuqarolarga agar chora ko'rilsa, kim hamdir mana masalan shu jarima to'lasa, o'zini aybini bo'yniga olsa, boshqalarga ham ibrat bo'ladi, boshqalar ham bu ishdan qaytadi. Lekin agar buni aksi bo'lsa, xuddi shu o'quvchimiz yozganday atrof chiqindiga to'lib yotaveradi-da. Demak shu masalan inspektorlarni qilgan nazorati qoniqarli bo'lmaganligi uchun ham chiqindi turibdi shu yerda. Mana birgina shu yana qo'shimcha qilaman ruxsat bersangiz, birgina shu 2022 yilda hisobot davrida 2175 ta holatda chiqindilarni noqonuniy joylashtirganligi uchun, chiqindilar belgilanmagan joyga tashlab ketganligi uchun shu ma'muriy ish qo'zg'atganmiz. Endi har bitta fuqaromizga bittadan inspektor to'g'ri kelganda ham bu narsani qilib bo'lmaydiki, qachonki o'sha o'zimiz aholimizda o'sha ekologik madaniyat, tabiatga bo'lgan muhabbat yetishmasa, albatta bunday holatni bartaraf qilish va u bilan oqibati bilan kurashish bilan ovora bo'lib qolamiz. Uning uchun albatta biz soha egalari aholimizda o'sha chiqindilar bilan bo'lgan jarayonda atmosfera havosi har bir inson fuqaromizni o'sha o'zini ekologik madaniyatini oshirish va nafaqat burchlari ularni nafaqat huquqlari balki ularni o'zlarini burchlarini ham tabiatni asrashga, ekologiyani asrashga o'zlarini burchlarini biz soha egalari yetkazib qo'yishimiz kerak. Bo'lmasa mana shunday holatlar bizga ham ishonch telefonlarimizga tunu kun telefon bo'ladi. Tashlab ketish holatlari haqiqatdan shu ko'p qavatli uylarimizni hattoki o'sha oynalaridan ham ko'chaga chiqindilarni uloqtirish holatlari. Bunday holatlar kuzatilganda kameralarni qo'yib ham tungi reydlarni tashkil qilib ham shu fuqarolarimizni ushlaganmiz. Endi o'sha shunaqa kunlar bo'ldiki, o'sha mahallada bir kichkinagina yig'ilish o'tkazib, mana shunday holatlarni bartaraf qilish bo'yicha aholiga ham tushuntirish ishlarini ko'plab o'tkazib kelamiz. Albatta, mana hozirgi murojaatni qarang, 3 sinf o'quvchisi. Demak, o'shanga shu narsa yoqmayapti. Demak, uni o'ziga yarasha uni ekologik madaniyati bor shu yigitimizni. Yosh avlodda ikki biz shunaqa gapni eshitib raqib tursak, yosh avlod demak bizni faoliyatimizdan norozi. Albatta buni shu bog'chalarda, maktablarda, o'rta ta'lim, oliy ta'lim, jamiki o'sha ta'lim muassasalarida shu ekologik targ'ibot, ekologik ta'limni kuchaytirishimiz kerak. Bu yaqqol mana o'zi aholimizdan to'g'ri kelib tushayotgan murojaatlarda ham shuni ko'rsatib turibdiki, juda ko'plab holatlarda o'sha belgilanmagan joylarga, hattoki o'sha suvni muhofaza qilish mintaqalarida. Mana hozirgi o'sha rejissorimiz tomonidan taqdim etilgan videoda ham bir joyga alohida e'tibor berdim. Juda so'limga o'sha kanalni bo'yi rekreatsion zonaga aylantirilgan dam olish maskaniga, unga skameyka qo'yilganda yoniga chiqindi qutisi qo'yilgan. Ilgari shunday chiqindi qutilari yo'q edi. Mana hozir yetarli darajada sekin-sekin yetarli darajaga olib chiqilyapti.
o'sha chiqindi qutisiga tashlamasdan yoniga tashlagan holatda ikkita joyda mutaxassis sifatida o'zimga qayd qildim. Demak, bu ham o'sha madaniyatni yetishmasligi. O'sha so'lim go'sharida kelishadi, dam olishadi. Yonida turgan chiqindi urnasiga emas, tashqariga tashlab. Endi uni biz oqibati bilan biz nafaqat sanitariya epidemiolog markazi uchastka nazirlari, Milliy gvardiya, hozir mana prezidentimiz tashabbuslari bilan ekka politsiya tashkil qilingan va bundan tashqari o'sha ichki ishlar organlariga ham ko'plab bizni vakolatlarimiz ularga ham berilmoqda. Bu ham bo'lsa o'sha joylarda chiqindilar noqonuniy joylashtirilgan holatlarini tuman mahallalarda faoliyat yuritayotgan uchastka militsiya xodimlari ham va Milliy gvardiya xodimlari ham jarimalarga tortib ularga jazo choralarini qo'llashlari mumkin. Lekin har bir fuqaroimizga bittadan nazoratchi qo'yib qo'yishni imkoni ham yo'q. Uni ilojisi ham yo'q. Shuning uchun biz faqatgina ekologik madaniyatni oshirish bo'yicha ishlarni tashkil qilishimiz kerak. Demak, mana shu Yashnobod tumanidagi aynan shu hududda obodonlashtirish boshqarmasi boshliqlari ham masalan shu vaziyatga oydinlik kiritish kerak. Maxsus transport vakillari, menimcha shu yerda qanaqa bir sektor bo'lsa kerak, kimningdir sektori, sektor rahbarlari ham e'tibor qaratish kerak, to'g'rimi? Faqat ekologiya emas. Avvalambor bunda o'ylab qaraganda biz bargini yuvish bilan shug'ullanishimiz kerak emas, balki ildizidan boshlashimiz kerak, demak, ildizga tarbiya berishimiz kerak, to'g'rimi? Yoshlikdan farzandlarimizga tarbiya berib borsak, keyin bizga o'sha bargini yuvishimiz ham hojat qolmaydi. Farhod aka, endi keling, bugungi kunda mana masalan tabiat resurslari vazirligi tashkil etildi, yangi vazirlik. Uni funksiyalari, uni vazifalari nimadan iborat? Mana masalan qanday bir o'zgarishlar bo'ladi fuqarolarimiz? Mana bugun ko'rib turibsiz, mana masalan savol-javoblardan, murojaatlardan ko'rib turibmiz. Nimalarni kutishyapti bu yengilliklardan? Qanaqa o'zgarishlar bo'ladi? Bir qisqacha bir izoh berib o'tib ketsangiz, keyin yana savollarimiz ko'p, savollarimizga o'tib suhbatimizni davom ettiramiz. Albatta, shu prezidentimizning maxsus farmonlari bilan yangi O'zbekistonda ma'muriy islohotlarni amalga oshirish chora-tadbirlari belgilandi. Xuddi shu farmon bilan ham, demak, o'sha O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi negizida tabiat resurslari vazirligi ochildi. Yangitdan tashkil bo'ldi va uning hududiy boshqarmalari ham ushbu vazirlikka ham albatta bir qator vakolatlar berildi va hozirgi kunda bizda amaldagi qonunchilikni to'liq qonunchilikni inventarizatsiya qilib kelajakda vazirlikni oldiga qanday vazifalar qo'yilishi bo'yicha qonunchilikka o'zgartirish kiritish masalalari va o'sha vazirlik albatta qo'mitadan vazirlik darajasiga ko'tarib berildi prezidentimiz. Bu bizga juda katta mas'uliyat yuklaydi albatta. Biz nafaqat Toshkent shahri balki viloyatlarimiz 14 ta viloyatimizda o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri viloyatlarimizda ushbu yo'nalishda bir qator ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Albatta katta o'zgarish qilishimiz kerak. Bu ma'muriy islohotlardan xalqimiz juda katta umid qilib turibdi hozir. Juda katta umid qilib turibdi. Biz o'ylaymanki, bizga o'sha vazirlik vazirimiz bosh o'sha vazirimiz o'rinbosarlari va tegishli boshqarmalar o'zimizda o'sha mavjud qonunchiliklarni to'liq inventarizatsiyadan o'tkazamiz va bizga qanday yana vakolatlar kerakli haqida o'sha tegishli tashkilotlarga, o'sha prezident administratsiyasiga, vazirlar mahkamasiga, tegishli tashkilotlarga, o'sha qonunchilikka, Oliy Majlis, Senat qonunchilikka o'zgartirish kirish masalalarini tashabbusi bilan chiqamiz va o'ylaymanki, o'sha xalqimiz bizdan qilayotgan umidini oqlab bir to'laqonli vazirlik sifatida o'zimizning ishimizni tashkil qilamiz. Rahmat, qarang. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonda bir kishi bir sutkada 2-3 litr chuchuk suv iste'mol qilar ekan. Agar qishloq xo'jaligini ayrim sohalarda suvni sarfini qiyosiy hisoblab ko'rsak, 1 tonna bug'da yetishtirish uchun 1,5 tonna, 1 tonna sholi yetkazish uchun 4-5 ming tonna, 1 tonna paxta yetishtirish uchun 10 ming tonna suv sarflanar ekan. Bu ma'lumotni bekor keltirayotganim yo'q, sababi bizda juda ko'p suv isrof qilinadi, mashina yuvish shoxobchalarida, ayrim joylarda mana masalan aholi tomorqalarini aynan ichimlik suv bilan sug'aradi, to'g'rimi? Ayting, shu yil davomida shunaqa holatlar aniqlandimi va qancha mana masalan fuqarolarga ma'muriy javobgarlik tortildi? Hozir qo'limda bu bo'yicha aniq statistik ma'lumotim yo'q, lekin biz bir narsani aytishimiz kerak, o'sha ichimlik suvini dan o'sha xo'jasizlarsa foydalanish bo'yicha ichimlik suvini nazorat qilish inspeksiyasi o'zini faoliyatini amalga oshirishadi. U tashkilot ham bizni ko'pincha holatlarda qo'shma reydlarni amalga oshirish bo'yicha bizni hamkorlikka chaqirishadi. Bu ham bo'lsa qachonki o'sha avtomobil yuvish shoxobchalarida ularga qo'yilgan talab bor, bu ham bo'lsa o'sha ularni faoliyatlarida ishlatilishga kerak bo'lgan suv faqatgina yer osti suvidan foydalanishligi kerak.
Lekin aksariyat holatlarda shuni kuzatilganki, ichimlik suvidan ham foydalanish kuzatilgan. U o'sha ichimlik suvini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan. Shuning uchun qo'shma reytlarni biz ular bilan amalga oshirganmiz. Bunday haqiqatdan Toshkent shahrida ham kuzatish bunday holatda kuzatilgan. Albatta suv tanqisligi bu o'zi shu muammo bilan biz katta bo'ldik. Biz avlod mana shu Orol qurishi, Toshkent shahri ku mayli ochiq suv havzalariga boy bir poytaxt sifatida buni faxrlansak bo'ladi. Lekin men afsuski ushbu boylik respublikamizning hamma viloyatida ham emas. Bu suv resurslari O'zbekiston Respublikasida jamiki o'sha O'zbekiston ehtiyojini aksariyat qismi bu qo'shni davlatlardan chegara qo'shni davlatlardan qabul qilib uni foydalanamiz. Albatta uni har bir kubini, har bir litrini hisob qilib uni samarali foydalanmasak kelajak avlodga ushbu tabiiy resursni avaylab asrab yetkazamiz. Avaylab yetkazishda. Qarang, yana bir ma'lumot. 2040 yilga borib yer shahri aholisi 9 milliardga ko'payishi kutilyapti. 2030 yilga kelib dunyo aholisini oziq-ovqatga bo'lgan ehtiyoji 50%ga, elektr quvvatiga 45%ga, suv zaxiralariga esa 30%ga o'sishi ta'kidlanmoqda. Endi buni amalga oshirish uchun zudlik bilan yashil iqtisodiyotni joriy etish zarur deb ko'p takrorlanyapti. Bizda bu borada biror bir chora tadbirlar ishlab chiqilganmi? Yashil albatta yashil iqtisodiyotga o'tish bo'yicha prezidentimiz alohida farmonlari, alohida qarorlari imzolangan. Bu nafaqat O'zbekiston Respublikasining siyosati bo'lib qolmasdan, bu hozirgi kunda bizni o'sha mahsulotlarimizni xarid qilayotgan chet el davlatlari tomonidan ham qo'yilayotgan talablar bor. Chunki har bir ishlab chiqarilayotgan mahsulot bu yashil energetika natijasida ishlab chiqarilgan mahsulotlarga hozir kecha kunduzda shu Yevropa davlatlarida, rivojlangan davlatlarda juda ko'p ehtiyoj. Shuning uchun demak biz hozir kunda sanoati rivojlanib kelayotgan davlat, rivojlanib kelayotgan davlat sifatida oldimizga birinchi navbatda yashil iqtisodiyotni qo'yishimiz kerak. Mana shu yo'nalishlarda demak biz vazirligimizni huzurida, vazirligimizni bir yangi shu tuzilmasida o'sha yashil iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha alohida o'sha vazir o'rinbosarining bir kompleksi joriy etildi. Mana endi o'ylaymizki o'sha yashil energetika, yashil iqtisodiyot sohalarida bizni vazirligimiz ham to'g'ridan-to'g'ri ishlarni amalga oshiradi va xususiy demak o'sha xususan bizni o'sha joylardagi quyi tashkilotda ushbu vazirlik, biz Toshkent shahar boshqarmalari, viloyat boshqarmalari ham asosiy ishini shunga belgilab oladi albatta. Rahmat. Yana bitta statistika. 2021 yilda O'zbekiston bo'yicha 2021 yil 1 yanvar holatiga ko'ra bir kunda mamlakatimiz aholisi 28 million 359 ming kilogram chiqindi chiqarib tashlar ekan. Dunyo bo'yicha bu 6 milliard 495 million 339 kilogramni tashkil etar ekan. Uni faqat 30%igina masalan qayta ishlanar ekan, qolgan foizda qayta ishlanmas ekan. Endi qarang, chiqindilar turli xil qimmatbaho metallar, shisha idishlar, maklatura, plastik. Bularni masalan yerga o'g'it qilib yoki biror-bir tabiiy narsadan foydalansa bo'ladi. Toshkent viloyatining Ohangaron tumanida ham bizda bir ulkan chiqindixona bor. Afsuski, mana masalan yillar davomida shu chiqindixonada oborilgan chiqindilar faqat tuproq bilan ko'mib tashlanadi tabiiy yo'l bilan. Qayta ishlash bo'yicha mana davlatimiz rahbari ham bir necha marotaba shu masalani ko'tardilar. Lekin hali qayta ishlash bo'yicha bizda yetarlicha bir tajriba yo'q yoki hali bu bizda hali ufqga kirib borayotgani yo'q, to'g'rimi? Savolingizga men javob beraman. Siz hozir aytib o'tdingiz, ya'ni chiqindilarni qayta ishlashga yo'naltirilyaptimi yo'qmi va qay holatda hozirgi kunda O'zbekiston Respublikamizda? Endi men hozir Toshkent misolida aytishim mumkin. Toshkent shahrida boya aytib o'tganimdek 534 ming, ya'ni aholidan 534 ming tonna chiqindi hosil bo'lgan. Hozirgi kunda Toshkent shahrida 55 ta tashkilot chiqindilarni qayta ishlash bilan faoliyat yurgizib kelmoqda. Bu o'sha chiqindilar tarkibidagi plastmas deysizmi, baklashka deysizmi yoki bo'lmasa temir deysizmi, ya'ni qayta ishlashga moyil bo'lgan har qanday ikkilamchi xomashyoni qayta ishlash imkoniyati bor. Va bu tashkilotlar tomonidan 2022 yilda 126 ming tonnasi qayta ishlashilgan. Bu agarda aniq bo'ladigan bo'lsa, Toshkent shahrida 23%dan sal ko'proq foizni ko'rsatadi. Bundan tashqari endi hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan o'sha 50%ga chiqaringlar degan bir topshiriq bo'ldi. Yana harakatlar amalga oshirilmoqda va qayta ishlashni amalga oshirish uchun tashkilotlarni jalb qilish ishlari amalga oshirilmoqda.
Şey, Ohangaron'da bo'ldingiz, hozir Ohangaronning poligonida ham chiqindilar Toshkent shahridan hosil bo'lgan, ya'ni o'sha saralangandan, olib chiqilgandan tashqari Ohangaron poligonida ham chiqindilar saralanadi. Va hozirgi kunda Seijin kompaniyasi tomonidan o'sha yerda faqatgina ko'mib qolib emas, haligi chiqindilarni yoqib yuborganligini ham guvohi bo'lganmiz, lekin ko'p emas. U yoqish qanaqa, o'zingiz yaxshi bilasiz, chiqindi nam bo'lgandan keyin u to'rt holatga o'tadi va qizigandan keyin yonib ketish holati o'zidan o'zi ham yonib ketadi. Shuning uchun hozirgi kunda o'sha Seijin kompaniyasi tomonidan o'sha yerda chiqindilarni ustidan turpoq ko'mib turib, orasiga ya'ni o'zidan chiqayotgan gazlarni ajratib olib, aholiga energiya yetkazib berishi, ya'ni hozir yashil energetika deysiz-ku, mana shu narsalar ham amalga oshirilmoqda. Rahmat. Rahmat, hozir bizda kichik reklama e'loni bor, so'ngra suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Bir to'liq quvvat bilan mashinani 12-15 marta ishga tushirish mumkin. Mototsikl, turli xil avtomobil, yuk tashuvchi mashina va kichik ekskavatorni ham ishga tushira oladi. Avtomobilingizda standart 12 voltli akkumulyator bo'lsagina, benzinli yoki dizelli avtomobil bo'lsa ham uning ishga tushmasligidan xavotirlanmasangiz ham bo'ladi. Asl narxi 998 ming so'm. Siz aksiya doirasida chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Atigi 699 ming so'm. Birinchi qo'ng'iroq qilgan 50 xaridor 300 ming so'mlik nasos qurilmasini sovg'a tariqasida olishlari mumkin. Soni cheklangan. Faqatgina 50 xaridor uchun bu sovg'alar taqdim etiladi. Shuning uchun hech ikkilanmay buyurtma berish uchun hoziroq qo'ng'iroq qiling. Hajmi kaftingiz o'lchamidek. Ranglari ham o'ziga xos. Yana ko'plab foydali funksiyalarga ega bo'lib, ikkita USB porti bilan jihozlangan bo'lib, ular bir vaqtning o'zida mobil telefon va iPad kabi qurilmalarni quvvatlash imkonini beradi. Bundan tashqari, agar sizning mobil telefoningiz simsiz quvvatlashni qo'llab-quvvatlasa, mobil telefonni qurilmaning simsiz tok chiqarish joyiga qo'yib ham quvvatlashingiz mumkin. Shuningdek, qurilmada kompas va tungi vaqtda ishlashingiz uchun qulay bo'lgan chiroq mavjud. Yana uning quvvati qancha qolganini ko'rishingiz mumkin. Bu joyda quvvat miqdorining qancha qolganini ko'rish va tekshirish imkoniyati mavjud. Mahsulot ixcham va qulay, joy egallamaydi. Asl narxi 998 ming so'm. Siz aksiya doirasida chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Atigi 699 ming so'm. Birinchi qo'ng'iroq qilgan 50 xaridor 300 ming so'mlik nasos qurilmasini sovg'a tariqasida olishlari mumkin. Soni cheklangan. Faqatgina 50 xaridor uchun bu sovg'alar taqdim etiladi. Shuning uchun hech ikkilanmay buyurtma berish uchun hoziroq qo'ng'iroq qiling. Star House Residence'da xonadonlarning barcha qavatlari bir xil narxda. 1 kvadrat metri atigi 6 million 990 ming so'm va eng asosiysi 4 yilgacha foizsiz bo'lib to'lash imkoniyati. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. 71 260 66 Star House. Tibbiyot fanlari nomzodi Amina Abdurashid qizi Najot shifo klinikasida 22 yildan ortiq vaqt davomida Xitoy tabobati va Yevropa tibbiyotini o'zida mujassamlashtirib, bemorlarga xizmat qilib kelmoqda. Bizning davolash yo'nalishimiz asoslanibdi Xitoycha yingni bilan davolash. Najot shifo klinikasida elektroterapiya, magnetoterapiya, ultratovush terapiyasi, massaj, statsionar, qisqa to'lqinli Xitoycha iklaterapiya muolajalari orqali xastaliklar davolanib kelinmoqda. Sizning salomatligingiz bizning muvaffaqiyatimizdir. Eslatib o'tamiz, biz jonli efirdamiz. 214 16 97 214 16 98 telefon raqamlari orqali bizga murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, ochiq muloqot TV bot Telegram manzilimiz orqali fikr mulohazalaringizni bildirishingiz mumkin. Demak, ham shaharlarimizdan kelgan savollarga o'tamiz. Mirzo Ulug'bek tumani Chingilda mahalla fuqarolar yig'ini, Tabarruk ko'chasi 6-uy, Qahhorov Ilhom. Mahallamizda chiroyli archalar ekilgan, ko'chamizning o'rtasida bir qo'shnimiz katta idish qo'yib chiqindilarni yig'adi. Bu chiqindilarni kuchuklar kelib sochib tashlaydi. Shu qo'shnimizga ogohlantirish berish kerakmi ekan? Necha marotaba aytdik, lekin hech iloji bo'lmayapti.
mahallamızdaki daydi itler çıkındığına her kayakta saçıp taşıydı. Kimge müracaat kılsak böyle de dediler. İrtikimizde uçbu müracaat bu için irtikimizde olup ettiğimiz devlet inspektörler cingildi mahallesiye çıkardı. Cahide. Şu kentiner koygen fukarı ablayın sohbetleşip lazım topulsa o gohlantış hattı verip kanunçiliğin talepler de kanda kursatılıyormuşsun da. Ben az yani bir nemen ayıtı tutmak için var. Cahaya kekende ayıtı tutuşumuza gerek. Vazla Mahkemesi'ni 787. kararına asasan üylerde çıkındılarını tavuşu mahsus avtotransport vasıtası gelip apkit günçe uzun hovlusunda saklaş kere gidip kursatı tutturken. Şu münasebet bile bu hazır ki fukarayımızı uzun hattı hareket bile bu nakanuni halette amelge aşırı attı. Gerek olsa bu şahsımıza gibi, bu fukarayımıza gibi belirlenen tartıpta ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksini o'sha moddalar bilan jarimaga tortsa bo'ladi. Rahmat. Mirzo Ulug'bek tumani Darxon 3 mahalla fuqarolar yig'ini Qorabuloq 1-tor ko'chasi 32-uydan Asada va Lola savol yo'llayaptilar. Ko'chamizda kanalizatsiya yo'q, ko'chalarda nafas olib bo'lmayapti. Butun ko'cha aholi shu masaladan noliydi. Yoqimsiz hid keladi, lekin 7 yildan buyon ko'rib chiqilmaydi. Har kimga murojaat qildik, lekin natija bo'lmayapti. Sababi nimada debdilar. Demak, Mirzo Ulug'bek tuman Darxon 3 mahalla fuqarolar yig'ini Qorabuloq 1-tor ko'cha 32-uydan Asad va Lola. Endi bu murojaatni shunday deb deyishimiz mumkin. Kanalizatsiya o'tkazish bizning vakolat doirasiga kirmaydi, lekin bu murojaatlarini Toshkent suv ta'minoti tashkilotiga albatta yetkazib qo'yamiz va haligi o'sha noxush hidlarni chiqilishi, chiqishi qayerdan chiqayotganini albatta aniqlab turib, agar noqonuniy holatlar bo'layotgan bo'lsa, albatta chorasini ko'ramiz. Sergili Xonobod mahalla fuqarolar yig'ini Mustaqillik 7-uydan Ahmedov Toyir savol yo'llayaptilar. Chirchiq daryosini qachon kovlab bo'lishadi? Kechasi bilan uxlatishmayapti. O'g'irlik bo'lyapti, tosh shag'al ko'lashadi, uyqu berishmaydi, tirchiq daryosini hayron-vayron qilishyapti deb savol yo'llabdilar. Ushbu yo'nalishda albatta shu biz tegishli tashkilotlar bilan reydlarni amalga oshirib boramiz. Chirchiq daryosini qachon qazishni to'xtatiladi bu majoziy bizga savol beryaptilar. Bu ham bo'lsa o'sha o'zi oxiri bormi degan. Haqiqatdan mana hozir bir qonun loyihasi ishlab chiqilyapti. Bu ham bo'lsa o'sha Chirchiq nafaqat Chirchiq daryosi, shu tabiiy ochiq suv havzalaridan qazilma boyliklarini qazib olishga moratoriy e'lon qilish bo'yicha geologiya qo'mitasi tashabbus bilan chiqqan. Albatta bu hukumat tomonidan agar ma'qullansa, haqiqatdan ham ochiq suv havzalarimizda, daryolarimizda ayovsiz o'sha qazilma boyliklarini qazib olish holatlari kuzatiladi. Bu nafaqat Toshkent shahrida, Toshkent shahrining o'sha 16,5 km qismidan Chirchiq daryosi oqib o'tadi. Ushbu Chirchiq daryosi bizni tunni kun nazoratimizda. Bunday holatlar bizni Toshkent shahrida ham kuzatiladi. Qachonki o'sha geologiya qo'mitasi tomonidan va mustaqil tashkilotlar o'sha favqulodda vaziyatlar ekologiya tomonidan berilgan o'sha hujjatlar asosida ishlashligi kerak bo'ladi tadbirkorlarimiz, lekin ming afsus ularda 24 soatlik nazorat bo'lmaganligi uchun belgilangan shu chuqurlikdan o'tib ketish holatlari ham ko'p kuzatiladi. Endi yana bir qonunchilikka bir yangi norma yaqindagina mana imzolandiki, bu ham bo'lsa o'sha belgilangan chuqurlikdan noqonuniy qilib qazib qazilma boyliklarini noqonuniy qazib olganlik uchun tabiatga keltirgan zarar miqdorini hisoblash metodikasi yo'q edi. Bu ham bo'lsa faqatgina o'sha 70-chi modda bilan ma'muriy ish qo'zg'atib biz ularga jarima solardik, lekin tabiatga keltirgan zararni hisoblamasdik. U yerda ish ma'muriy javobgarlik to'g'risida yoki bo'lmasam u jinoiymi, bizda hech qanday bir metodika yo'q edi. Mana hozir o'sha tabiatga keltirgan zararni baholaymiz. Agar katta miqdordagi zarar yetkazgan bo'lsa tabiatga, albatta uni huquqni muhofaza qilish organlariga berib mazkur huquqbuzarlik uchun jinoiy javobgarlikka ham tortishgacha bizda endi imkoniyat bo'ladi. Yangi norma уже imzolandi. Bog'ibuston ko'chasida Evis bor edi. Shu Evisning qog'ozlarini hammasini ariqqa tashlab ketishadi. Demak, ovqatlanish shoxobchasidan iste'mol qilib, oqar suvga shu qog'ozlarni tashlab ketishar ekan. Shuni kimandir nazorat qiladimi deb savol yo'llabdilar. Endi bu yerda o'sha Evis umumiy ovqatlanish shoxobchalari har bir yuridik shaxsning oldiga
o'zini o'sha kirish chiqish qismiga chiqindi qutilarini o'rnatish bo'yicha me'yor bor. Shu 787-chi sonli qaror bilan tartibga solinadi. Agar shu EVOS tashkiloti, EVOS kompaniyasi o'zini oldiga o'sha chiqindi urnalarini, chiqindi qutilarini o'rnatmagan bo'lsa, albatta biz uni o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan jarimaga tortamiz. Lekin ne afsus, agar shu holatda EVOS kompaniyasi o'ziga o'zini mas'uliyatdan kelib chiqib shuni so'gan bo'lsa-yu, lekin unga fuqarolarimiz rioya qilishmayotgan bo'lsa, yana o'sha aytamiz, uni misol uchun kamera qo'yib, tepasida biron bir inspektor o'tkazib qo'yib, bu muammoni hal qilib bo'lmaydi. Bu ham yana o'sha ekologik madaniyat, ekologik taqaladi. Albatta buni shu bu manzil bo'yicha biz bu tashkilotni nazorat qilamiz. Demak, Chilonzor tumani 17-uydan Javharov Rahmatjon aka, tumanimizdagi maxsus trans bir oyda bir marta keladi. Ko'chamiz chiqindilarga to'lib, noxush hidga to'lib ketadi. Maxsus trans kelganda xodimlardan so'rasak, bizga oylik haqqimizni o'z vaqtida berishmaydi. Shuning uchun ham mashinalarimiz bilan xizmat ko'rsata olmaymiz, deyishyapti. Lekin buni natijasida aholi qiynalyapti. Chiqindilar bir oyda bir marta olib ketgani uchun ko'chalarimizda yoqimsiz hidlar kelyapti, deyishyapti. Bu bo'yicha Boykom oldin ekam aytganlardek, Vazirlar Mahkamasining 787-chi qarorida belgilab berilgan bitta mahallaga bir haftada ikki marta kirishi maxsus trans mashinasi nazoratga olamiz. Ertaga davlat inspektorlarimiz ushbu fuqaromiz bilan uchrashadi. Qo'shimcha ravishda yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Hozirgi kunda maxsus trans tashkiloti yoki bo'lmasa sanitar tozalash korxonalarida ozgina moliyaviy qiyinchiliklar ham kelib chiqmoqda. Buni sababi o'sha mablag'i yetishmasligi. Mablag' yetishmasligi bu aholidan olinadigan to'lov oxirgi marta fevral oyi 2019-yilda tasdiqlangan. O'sha davrdan buyog'iga agar olib qaraydigan bo'lsa, narx-navolar, ya'ni o'shani butlovchi qismlar deysizmi yoki bo'lmasa yoqilg'i moy mahsulotlari deysizmi? Bular hammasi baravariga oshib ketgan narxlar. Shu sababli maxsus trans tashkilotini yoki bo'lmasa sanitar tozalash tashkilotini himoyamga olmoqchi emasman. Bularni muhofaza ham qilayotganman. Prosta shu narsa ham hozir taklif kiritilyapti. Narx-navolarni bir qaytadan ko'rib chiqib, yoqilg'i mahsulotlari, butovchi qismlari hammasini hisobga olib turib, boshqatdan bir narx-navoni kirgizish masalalari ham ko'rilyapti. Lekin fuqaroimizning bu murojaatlarini albatta biz nazoratga olamiz va tegishli mansabdor shaxslarga chora ko'ramiz. Albatta qilinadi bu narsa. Teletomoshabinlarimiz tomonidan iltimos bo'lyapti. Ishonch telefonlarini yana bir bora qayta takror etishingizga. Demak, ishonch telefonimiz 71 kodli 277 75 43 va ikkinchi telefonimiz 55 502 07 77. Rahmat. Demak, yana savollarga o'tamiz. Bugungi savollarning aksariyati faqat chiqindi mavzusida bo'lyapti. Yakkasaroy tumanidan Samarqand ko'chasi 16-uydan Nosirova Mamura mahallamiz juda ham iflos, obodonlashtirish ishlamaydi. Chiqindi bir marta chiqindilar yig'ilib qolgan, hamma yoq chang deb murojaat qilyaptilar. Chilonzor Tirsakobod mahalla fuqarolar yig'inidan Ismoilov Absotar aka, ochiq muloqot ko'rsatuv ijodkorlariga tashakkur bildiramiz. Oxirgi paytda tumanimizda maxsus trans ishlamayapti. Bu yil bular nimagandir aynidi. Avvallari yaxshi edi. Hamma yoq chiqindiga to'lib ketdi deb savol yo'llayaptilar. Bu yil manki uzr, men javob bermoqchiman bu savollariga. Bu yil o'zingiz ko'rib turibsiz, anomal sovuq haqiqatdan O'zbekiston hududida ancha yillardan beri birinchi marta kuzatilmoqda. Bu albatta nainki boshqa tashkilotlar faoliyatiga, balki shu sanitar tozalash korxonalarini faoliyatiga ham o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmadi. Shu sababli o'sha avtotransport vositalarida, maxsus texnikalarda dizel yoqilg'isini muzlab qolishi yoki bo'lmasa avtotransport vositalarining shu yo'lga chiqish imkoniyati bo'lmay qolganligi sababli ba'zi bir texnikalar turib qoldi. Mana hozirgi kunda bu holatlar bartaraf qilindi va sanitar tozalash korxonalari tomonidan o'z faoliyatini yana qayta tikladi. Rahmat. Aytish joizki, so'nggi yillarda uyda ishlatiladigan tovarlardan chiqayotgan chiqindilar inson hayotiga
juda xavfli. Mana masalan, xavfli jihatdan 45% tashkil etarkan. Bular batareykalar, bo'yoqlar, yog' va bo'yoqni erituvchi pestitsidlar, tarkibida fosfor bo'lgan elementlar, lampalar va hokazo. Bular hammasi mana masalan axlatxonaga tashlanadi. Utilizatsiya qilinmaydi. Aytingchi, mana shu belgilanmagan joylarga tashlanadigan aholidagi mana shu turdagi chiqindilarni alohida utilizatsiya qilish bo'yicha va ularni nazorat qilish bo'yicha qanday ishlar amalga oshiriladi? Nazorat bizlar Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan amalga oshiriladi. Mana hozir lampa deb aytib o'tdingiz, ya'ni o'sha lampa deganda tarkibida smog moddasi bo'lgan lampalar yoki bo'lmasa xalq tilida aytganda luminescent lampalar deymiz. Bu lampalarni qayta ishlash tashkilotimizda mavjud. ISP Celta degan tashkilotimiz bor, Toshkent shahrida joylashgan va shu tashkilot tomonidan qayta ishlanadi. Demak, lampalarni yig'ish qanday amalga oshiriladi? Haliga aytib o'tganimdek, sanitar tozalash korxonalari tomonidan bir joyga yig'iladi va haliga yig'ilgan lampalarni qayta ishlash tashkilotiga topshiriladi. Hozir keyin yana batareyka deb o'tdingiz, afsus nadomatlar bo'lsinki, bu batareykalarni qayta ishlash hozirgi kunda bizning respublikamizda yo'lga qo'yilmagan. Sababi endi hozirgi biz sanitar tozalash korxonalariga o'zingizlarda saqlab turinglar, omborda saqlanglar deb topshiriq berganmiz. Tadbirkorlarimizga taklif bilan chiqibmiz. Bu niyatimiz ham xudo xolisa bir ro'yobga chiqadi degan umiddamiz. Endi bugungi ekologiya mavzusida to'xtalganimizda nafaqat mana masalan chiqindilar, nafaqat mana masalan suv havzalari yoki atrof muhit muhofazasi, atmosfera muhofazasi, balki o'simliklar dunyosini ham qamrab oladi, to'g'rimi? Men aynan shu mavzu bo'yicha o'qiganimda ko'rdimki, bugungi kunda ekologik ekspertiza to'g'risidagi, muhofaza etiladigan tabiiy hududlar to'g'risidagi, ekologik nazorat to'g'risidagi, o'simlik dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi, hayvonot dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi bir necha qonun va mazadlar mahkamasini tegishli qarorlari bor. Aynan shu soha bo'yicha. Endi keling shu o'simlik dunyosiga ham o'tsak. O'simliklar karantini nima? Umuman bugungi kunda masalan o'simliklar karantini bo'yicha bizda qanday ishlar amalga oshirilyapti? Mamlakatimiz rivojlanib borayotgan sari masalan qo'shni davlatlar bilan do'stona aloqalar tiklanyapti. Juda ko'p davlatlardan mana masalan bizga turli xil o'simliklar, meva-chevalar, ko'chatlar, daraxtlar eksport qilinyapti, to'g'rimi? Albatta. Albatta bu juda katta soha, bu juda ko'lami keng soha. Bu sohaga so'nggi yillarda o'sha hukumatimiz, prezidentimiz tomonidan ham juda katta e'tibor berildi. O'z kimyo himoya aksionerlik kompaniyasi negizida o'sha o'simliklar karantini xizmati tashkil qilindi. Bu xizmatga juda katta vakolatlar berildi va shunda tovar moddiy boyliklari, ularni laboratoriyalari, maxsus ko'chma laboratoriyalar, maxsus jihozlar bilan jihozlandiki, bu ham bo'lsa o'sha aytganingizdek, har bir rivojlanayotgan davlatda, har bir eksporti, importi rivojlangan davlatda mana shunday muammolar yuzaga kelishi mumkin. Ayniqsa mana oxirgi kecha kunduz, oxirgi yillarda ko'rishimiz mumkinki, biyaxilma-xillik masalasi ham juda aktual bo'lib, hozirgi kunda yangi-yangi chet davlatdan yangi-yangi o'simliklar turlari O'zbekiston Respublikasiga o'sha chegaralarimiz orqali kirib kelyapti. Agar biz to'liq nazorat yo'lga qo'ymasak, albatta bu muammoga yuzaga kelishi mumkin. Bu yo'nalishda ham shu Toshkent shahar o'simliklar karantini xizmati bilan biz uzviy bog'liqligimiz bor. Ular bilan chora-tadbirlarni belgilab joylarda shu tashkilotni ham hamkorlikda amalda oshirib kelmoqdamiz albatta. Bularga o'sha har bir fuqarolarimizdan kelgan murojaatlarda o'sha daraxtlarimizning kasallanish holatlarini o'rganish yoki bo'lmasam biron bir kasallangan daraxtni oqibatini, nega uni kasallik qaysi nima qaysi kasallikdan kasallanganligi, uni kelajakda qanday unga bir davo choralari borligini mana shu tashkilotni olimlari, mutaxassislari bizga yechim berib kelishmoqda. Otabeyka, bugungi kunda mana masalan vazirlik yangi bo'lgan bilan, lekin muammolarimiz eski. Aytingchi, bugungi kunda mana masalan xilma-xillikni asrash, laqablashtirish va kadastr yuritish bo'yicha mana masalan aynan shu bo'lim boshlig'i ekansiz. Qanday ishlar amalga oshirilyapti? Nimalar yo'lga qo'yildi? Bu bo'limning faoliyati nimadan iborat? Bizda asosan
hozirgi kunda qilayotgan ishimizni mana bu xil mahallikni asrash deymiz. Kadastrni birinchi o'rinda mana shu Toshkent shahridagi mavjud daraxtlarni xatlovdan o'tkazish. Hozirgi paytda mana biz Toshkent shahrida mavjud daraxtlarni xatlovdan o'tkazdik. Mana Toshkent shahrida 2667 dona daraxtli mavjudligini aniqlandi hozirgi paytda. Lekin bu ishimiz doimiy. Shuningdek, hozirgi paytda qurilish obyektlarida ham daraxtlarni xatlov qilyapmiz. Qurilish obyektlaridagi daraxtlarimiz 20 mingdan oshuv daraxt aniqladik-da endi qurilish obyektimizda. Shuningdek, mana hozirgi kunda shu daraxtlar 1 yilda mana masalan kamayaptimi yoki ko'payaptimi? Chunki hech kim so'ramas, oxirgi yillarda mana masalan Toshkent shahrida bo'lgan bir ulkan qurilishlar oqibatida bir qurilish maydoniga aylanib qoldi poytaxtimiz. Tan olish kerakki, bundan bir tomonlama faxrlanamiz, lekin bir tomondan yuqorida aytganimizdek, ana havoning ifloslanishi, yashil maydonlarni kamayishi ham haqiqatan ham ekoturizm bo'yicha agar gapiradigan bo'lsak, shahrimiz ekologiyasiga ham salbiy ta'sir ko'rsatdi, to'g'rimi? Oxirgi yillarda qancha mana masalan daraxtlar kesib tashlandi yoki yil davomida qancha daraxtlar foizga yoki soniga ko'paydi, aniq ma'lumot bormi? Endi mana yashil makon umummilliy loyihasi tatbiq etilganligi to'g'risida xabaringiz bor. Endi bu yashil makon loyihasini tatbiq etish asosiy maqsadi endi yashillikni ko'paytirish. Ya'ni yashil bog'lar, yashil jamoat parklari Toshkent shahrida xususan bu yo'nalish bo'yicha ancha ishlar olib borilyapti. Ya'ni xususan har yili 1 milliondan ziyod daraxt ekilyapti Toshkent shahrida. Mana shuningdek har xil mana Kashtan ko'chasi, Chinoq ko'chasi kabi namunaviy ko'chalar ham barpo etildi. Mana oldingi yil 2022 yilni misolda aytadigan bo'lsak, Toshkent shahrida 625 ming dona daraxt ekildi. Shuni rejadan rejaga nisbatan 272% bajarimiz. Bu degani 1 million 700 ming daraxt ekildi Toshkent shahrida. Endi bu juda ham katta natija deb raqam. Endi asosiy maqsad endi bu nechta ekildi, boshqa sonni quvlashda emasda, asosiy maqsad shu yashillikni ko'paytirish, yashillikni daraxtlarimizni saqlab qolish. Daraxt shuningdek mana shu sug'orish tizimlarini ko'paytirish. Mana Toshkent shahrida shu sug'orish tizimini misol qilib aytadigan bo'lsak, mana 100 tadan oshuv quduqli nima barpo etildi-da, suvni sug'orish tizimlari yaratildi. Unda qo'shimcha ravishda shuningdek mana ekilgan daraxtlarimizni hozir endi amaliyotda mana ko'rdik, ekilgan daraxtlarimizni qanaqadir qismi qurdi-da, endi yozda chilladan o'ta olmadi, stress holatiga keldi. Bu degani endi bu yildan oldingi yildan endi boshqacha amaliyot qildik. Ya'ni har bir ekilgan daraxtimizni egalariga, ya'ni ijtimoiy soha obyekt bo'ladimi, mahallalar bo'ladimi, egalariga biriktirib berdi inspektorlarimiz. Joyiga chiqib biriktirib berdi. Shuningdek, yashil makon platformasi yaratildi. Yashil makon platformasi degani bu har bir ekilgan daraxtni inspektorlarimiz joyiga chiqib, o'sha yashil makon platformasiga joylashtirib, lokatsiyalarni belgilab, ya'ni o'sha aytganimdek egalariga biriktirib berdi. Hatto qani yerosti suvlari yildan yilga mana masalan pastga tushib ketyapti deb bong'urayapmiz, lekin mana masalan quduqlar qazish borasida ham mana masalan ishlar olib borilyapti, to'g'rimi? O'sha daraxtlarni sug'orish uchun ham quduqlar qazilyapti. Bu yana shu yerosti sizot suvlarini yanada pastga tushib ketishiga zamin yaratmaydimi? Albatta, har bir qilinayotgan ish hisob kitobga asoslanib qilinishi kerak. Quduqni qazishda ham o'sha gidrogeologik tadqiqotlar natijasida, gidrogeologik o'lchovlar, hisob kitoblar natijasida amalga oshirishimiz kerak. Albatta, quduqlarni soni ko'paygan sari shu yer osti suvlarini sathini tushib kelishiga olib keladi. Bunga yana bitta omil o'sha daryolarni ayovsiz qazilishi va o'sha yer osti suvlaridan ayovsiz ravishda ularni olib foydalanish natijasida ushbu muammo yuzaga kelishi mumkin. Hozir gidrogeologiya qo'mitasi tomonidan ham ushbu yo'nalishda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Yana bir ular tomonidan ham o'sha bir qonun loyihasi norma bir
ishlab chiqilganiga ko'z tushdi. Bu ham bo'lsa o'sha yer osti quduqlarini qazishga moratoriy e'lon qilish. Bu ham bo'lsa u demak o'sha soha egalarida ular bilib turibdiki, muammo bor. Ular o'zlari nazoratga olishgan, albatta buni kelajakda o'zining mevasini beradi albatta. Rahmat. Demak biz jonli efirdamiz, yana savollar bor. Mirzo Ulug'bek tumani Humoyon mahalla fuqarolari yig'ini 3-uy 2-xonadondan Mahkamov savol yo'llayaptilar Bahodir. Uyimizning oldida baland va katta qurgan terak bor. Bolalar uchun xavfli. Kesib berishda amaliy yordam berishlarini so'raymiz. Bir necha marotaba murojaat qildik, natija yo'q deyaptilar. Bu endi asosiy murojaat qilgan bo'lsa, fuqaroyimiz bizga qurgan daraxti endi hozir qishda azgincha qurgan daraxt bo'lsa endi ilmiy azgincha aniq kerakdi. Endi qishda hozir endi daraxtlarimiz qurimaganmi? Daraxtlarimiz bahor kelishi kerak bo'ladi. Yo'q, endi bahor kelishini kutib o'tirmaymiz. Agar bu avariyalik holatda bo'lsa yoki fuqarolarimizning mol-mulkiga yoki sog'lig'iga ta'sir qiladigan darajada bo'lsa, buni albatta chorasini ko'ramiz. Ya'ni qanaqa botanika bog'idan ilmiy xodimlar bor. O'sha ularning tegishli xulosalarini yana olamiz kerak bo'lsa. I shuningdek tegishli xulosalar rasmiylashtirib beramiz. Endi bu fuqaroyimiz birinchi o'chitda og'zaki emas. Men aytganimdek, nima bo'yicha elektron ravishda murojaat qilish kerak bizga. O'shandan keyin bizni ko'rib darhol joyiga chiqib inspektorlarimiz masalasini hal qilib beramiz. Hozir yozib olamiz. Mana qarang, nimaga bizda shunaqa, mana masalan fuqaro agar daraxt qurigan bo'lsa, obodonlashtirish boshqarmasiga murojaat qiladi. Obodonlashtirish boshqarmasi ekologiyadan ruxsat so'rash kerak deydi. Ekologiya deganlar yana qaysidir bir ilmiy tekshirish institutidagi xodimlar uni tadqiqot olib borib, uni tekshirib xulosa berish kerak deyishadi. Va shu aylanaveradi, qachon bu tizimga o'tamiz, bir elektron tarzda yoki bir shu ishni tezroq, sifatliroq qilishga 3-4 ta tashkilot bir-biriga xat bilan jo'natishuradi, Nega buni bir hozir kunda hamma narsa rivojlanib boryapti, hamma narsa tezlashib boryapti, hamma narsa masalan, men ko'rib turibmiz, oldingi yillar bilan taqqoslaganda biror bir soha yo'ki o'zgarish bo'lmagan bo'lsa. Nega bu sohada shu narsani tezlashtirib, masalan, fuqarolarning murojaatlarini o'z vaqtida hal qilish iloji yo'q? Endi fuqarolarning murojaatlari, mana siz aytganingizdek, bizni cho'zishga hech asos yo'q. Biz fuqaro murojaat qilsa 5 kun ish kunida ko'rib chiqamiz. Uni murojaat qildimi 5 kun ichida kechiktirmay ko'rib chiqamiz. Bizga anaqasi yo'q, asosi yo'q. Rahmat. Mirzo Ulug'bek tumani Qorasuv bo'yi ko'chasi 70-uydan Sharipov savol yo'llayaptilar. Qattiq chiqindilar olib ketamiz deb aytishgan edi maxsus transport bo'limi. Olishmadi. Qurilish chiqindilari ko'payib ketgan. Kim olib ketadi va nazorat qiladi? Va qurilish chiqindilari qayerga umuman olib borib tashlanadi deb savol qildi. Qurilish albatta Toshkent shahrida o'sha hamkasbimiz aytganlardek 12 ta maxsus transport filiallari va 38 ta muqobil boshqaruv kompaniyasi bo'lsa, bu tashkilotlar shu Toshkent shahar hokimligi bilan davlat xususiy sherikchilik asosida bitim tuzgan. Bu tashkilotlarni asosiy qiladigan vazifasi aholida hosil bo'lgan qattiq maishiy chiqindilarni, demak, shu maishiy xo'jalik chiqindilarini olib chiqib ketish bilan shug'ullanishadi va ularni o'sha hozirgi kunda har bir fuqaroyimiz uchun belgilangan 4500 so'm miqdordagi pullari faqatgina qattiq maishiy chiqindini olib chiqib ketishga mo'ljallangan va ularni shu maxsus texnikalari ham hattoki faqatgina shu chiqindiga mo'ljallangan, chunki u maxsus texnika uni preslas moslamalari xo'jalik xonadonlarimizda biron bir qurilish jarayonida hosil bo'lgan chiqindilar yoki bo'lmasam o'sha yirik gabaritli chiqindilar deymiz, bu ham bo'lsa o'sha mebel bo'ladimi, boshqa turdagi yirik gabaritli chiqindilarni o'sha Vazirlar Mahkamasini ko'plab ta'kidladik, bir qarori bor, 787-sonli qarorda alohida shartnoma asosida o'sha hududga mas'ul bo'lgan, hududga biriktirilgan sanitar tozalash korxonasi bilan alohida shartnoma asosida olib chiqiladi. Chunki u tashkilot o'sha alohida shartnomaga asosan boshqa turdagi maxsus texnikasi bilan keladi va unga o'sha uni olib borib joylashtirish uchun poligoni ham hattoki qurilish chiqindini boshqa, bu ham bo'lsa o'sha Toshkent shahrida hosil bo'lgan o'sha qurilish chiqindilarini olib borib joylashtirish uchun Toshkent viloyatining Qibray tumani Tuzel qishlog'ida 20 gektarli
tadbirkorimiz tomonidan chiqindi, qurilish chiqindilarini joylashtirish uchun poligon hozirgi kunda ishlab turibdi. Ushbu poligon Toshkent viloyatining yaqin tumanlari va Toshkent shahrida hosil bo'lgan shu qurilish chiqindilarini joylashtirishga ixtisoslashgan. Hozirgi kunda va o'sha poligonning o'zidagina chiqindini qayta ishlash ham yo'lga qo'yilgan. Bu ancha Toshkent shahrida qurilish chiqindisi bilan bo'lgan muammoni yechishga sabab bo'ldi shu tashkilot. Rahmat. Bugün ko'rsatuvimizda tomoshabinlarimizdan juda ko'p savol va takliflar kelib tushyapti. Telegram bot orqali 214-16-92-214-16-98 telefon raqamlarimiz orqali ham tomoshabinlarimiz bugun ko'rsatuvimizda juda ham faol ishtirok etishdi. Men ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan soha mutaxassislariga bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun tele tomoshabinlarga yetarli darajada ma'lumot berganingiz uchun o'z minnatdorligimni bildirib o'taman. Bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib olmoqda. Ko'rsatuvimizning keyingi soni 17 fevral kuni efirga uzatiladi. Unda maktabgacha va maktab ta'limi tizimi vakillari bilan muloqot olib boramiz. O'ylaymizki, sizni qiziqtirgan savollar juda ham ko'p. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.